Yuragim. Dorimni olib bering, cho'ntagim. Dorimni olib bering. Ay, nimani olyapsiz? Dorimni olib bering dedim. Ay, yurak, dorimni olib bering. Ey, to'xtang, yuragim. To'xtang, ey uka. Ay, yuragim. Ay, yuragim. Nahotki qaytding? Sen mani pullarimni o'g'irlab ketgansan deb o'ylagandim. Yo'q. 7 yil oldin men sizni pullaringizni olib, sizni tuzataman deb meditsina yo'nalishida o'qidim. Va sizni kasalligingiz tarixini o'rganib chiqdim. Qanaqa ekan? Sizni qorningizdagi bola 3 oylik bo'lgan. Shu uchun u sizni yurishga qo'ymayapti. Nima kulyapsiz aka? Sen nima sohada o'qiding? Ginekolog. Va kerak man yuragim og'riyapti. Voy bilan adashibman-ku. Voy! Essiz 7 yil.